Эндометриоидный kistangiz bor-ku, homilador bo'lsangiz, u so'rilib ketadi. Lekin erim uylanib olganda Voy o'lay. O'shancha umuman tug'ilgan yo'q. Bu nima degani u? Siz qanday? Ikkinchi xotin uylanganlar. Dag'in ichimda. Bu yoqda sizga ham kelib yuradi. Man bir kun manikida, bir kun unikida yuradi. Anaqa qilib olgan. Nikohlab olgandek. Siz indamadingizmi shunga ham? Unlar bilan. Ay, biz ayollar sabrli juda. Bolalaringizni o'ylagansiz, to'g'rimi? Киста желтого тела bor. Bittada ilibsizda o'zi. Bolalardan nechta, Salim? Tug'ib olsangizchi? Yo'q. Yo'qolib ketgan.